Bo'ldi ya. Bir yerda tonna xabarladi. Bir yerda sotni xabarladi. Muni ko'chaniga og'iz toshi. Muni muniga avva. Boshqada. Siz shuni deysizlar, og'iz ko'chalari shunday deydi. Lekin hamma o'zimni. Yo'q, men buni to'g'risini aytibman, buni ham ko'paydi boshqada. Og'iz ko'p berilgan bo'lsa, ziyod tashlayverdi. Mana 1 soat oldi, yashillab, yoy kabulatadorlar ham so'ralar o'zgirdi. Ela kombi istemi. Yaxshi, proyekt ko'rsatadi. Hozir o'lchasangizlar 10 santi chiqadi. Tosh, to'g'rimi? Yo'q, o'chiramiz biz. Nuqa deganda tosh to'g'inman deyapti. Vakolatingiz bormi, aka? Men vakolatim men shu yerda. Men open budjetda, 1 milliard, 1 milliard. Siz meni kelib olsa oq ko'z yo'q. Siz shu yerda mas'ulmisiz? Mas'ulmisiz? Men mas'ul emasman, shu yerda ishchiman deb turibman. Ishchi bo'lsangiz yoshingizni chaqiribman. Men necha? Hozir mana nuqa tushuntiryapsiz. Yo'q, shunda sementdan tushunasizmi, shofir bo'lsa? Men aytib turibman. Tushunaman, shofir bo'lsam ham. Siz tushunmaydingiz-ku. Yo'q, men tushuntirib turibman. Bir yerda tonna berib turibdi. Bir yerda ko'p beradi, bir yerda santi beradi. A, bu yerda tonnami ko'p beradi. Tashlaydimi? Sementdan chiqib uzunini o'tkazib tashlaymiz-ku. Ha, tosh ko'p berilgan bu yerga. Qancha ko'p berilgan shu yerga? Qancha bo'lsa-yana sementasini borib ko'ring. Yo'q, sementani bizga shuni ko'p berilgan, ko'p berga to'g'ilmay turibdi. Shuning uchun biz narazimiz hozir. Yo'q, brat, hech kim sementadan chiqib aytavermaydi. Yana mana hozir sizlar o'lchasangizlar, o'lchasangizlar. Sementada, sementada bizlar ham yil birinchi marta o'pin budjetda o'tayotgan yo'qmiz. 1 milliard 200 million so'mlik o'tdikmiz. Ovoz yinab shu yerga-da, hamma ovoz berdi. Sizlar 1 milliard 200 millionga palan 10 santi tosh, iri tosh, o'zi mayda tosh, undan keyin ustuna asfalt. Asfalt degan so'ylashdik. Asfalt deyilgan bizaga. Ana shu 1 milliard 200 million hisoblanib turibdi. 10 santi asfalt deyilgan, 5 santi, 5 santi asfalt deyilgan, 10 santi tosh deyilgan. Asfalt yo'q lekin. Yo'q, men ustimdan kulmang. Obod mahallalarda mana sizga aytyapman. Men obod mahallalarda 10 santi asfalt bosdim. Mana qarang. Men bilmaganimdagi so'ylayotirman. Men ustimda kulmang. Siz ayting menga. Shu nima deyilgan? Olaman. Siz ayting menga necha sant tosh oling? Necha sant tosh berdi? Ayting menga. Men necha aytishim kerak? Aytdirsiz-ku ustimdan kul 10 sant hech yerda yo'q deb bilasizmi? Ayting qancha bu? Berilmaydi lekin. Shunda qancha berilgan? Ayting shuni. Undan shu bosni ayting. Men shu yerda fuqaroman. Ana shu buning uyim bizim. Mana buni bizim uyim. Bular qo'shnilarimiz. Biz kamera olamiz. Nima uchun deganda? Ha, javob beraman. Men javob beraman. Bo'ldi. Men buna narazi bo'lganim buni boshqa hamma yerga birgina mashin, birgina mashin tosh to'ktirganingizga naroziman men. Haqqim bor, nima uchun degan? Isbotlab berishim kerak men shuni, hech to'g'rimi? Ham meni yo'ldan kameraga olib keldim. Duch kelgan odamni kameraga olib. Duch kelgan odam emas, siz mas'ulsiz. 1 milliard 200 ga siz javob berasiz. Bu yerga shu 1 milliard 200 ni yashirish kerak. Meni elatdan shpes tashab obod mahalla tuzatdilar. Men elatimni aytmang. Men shuncha rayonda ishlayapman, lekin sizga deb og'irdi shu odam görmadim. Bizlar shuning uchun qarab, bizlar lekin mana qarang, bu tasalgan bo'lsa tonna xabarlayapmi shu berlinda tamomi buni bana qarang bo'ldi boshqa necha odam tekshiradi buni ana shunday deb tekshirilsa tiyinda toshni bizga tashlab deb o'tasizlar endi sizlar to'g'rimi hozir tiyinda tosh bor haqiqat tosh bor mana 2018da tashlab turibdi ustini tirmalab o'tdingizlar ana aka u tosh bormi deb qutulasizlar sizlar biza shuning uchun kameraga olib chiqdim buni 2018dagi tosh buni toza tashingiz oppoq bo'lib turibdi chiqarsangiz men ishimiz bilan bo'ldi bo'lar bemalol bemalol men qayta men ishim agar shuni men rahbar bo'lsam mas'ul shaxs bo'lsam otangiz bo'ladi birga javob beraman siz javob berib turibsiz manga siz nima uchun mana kelib yo'q nima uchun ko'pni aytyapsiz toshni aytyapsiz nima uchun aytyapsiz aytaverdi siz axir sho'pir bo'lsangiz sho'pir bo'lsangiz mashinada o'tirishingiz kerak yoshim yoshimim bunda yoshimim keladi deyishingiz kerak nima uchun man ko'pni tushuntirasiz bu meni muammom yo'q man tushuntirmang siz unda bilmayman men odamgarchilik emas men tushunmayman uni manga kamerasi qaratmanmi brat kamerasi qaratmang mana unda to'xtating gapni siz men tushunmaysizmi yo'q mana qarang kamera o'chiringlar o'chiraman nima uchun ekanini aytingmi qachon o'chiraman muda men tushunmayman necha kilim tosh tashlashdi qancha asfalt yoyishdi tushunmayman men shuni tushunmaymanda to'xtataman yo'q gapni ayting siz mana ayting manaqa utib olganmiz hukumat pul berib turibdi man hech kim hukumat biza ovoz yig'naganmiz shu ovoz biza ovoz yig'naganmiz shu yerda uxlamasdan shuning uchun sizga aytyapman men yo'lda qarang otingiz kim otingiz kim otingizni ayting yaxshi ot familiyangizni ayting otingizni aytmasangiz unda tovadilar yeding siz mana qarang sizni men tushunmayman kamera tushirish men istagim ham yo'q man ashiq emasman sizni tushunmagan aytchag'im men
tığaman. Lekin bir gapni aytdim mana, men ana shu yerda qancha tosh yoyishdi, asfalt etishdi, men qancha sotganini men bilmayman. Men mutaxassis emasman, bo'ldi. O'chiraman. Men traktorchiman. Bo'ldi. Mutaxassis emasmisiz? Yo'q. Yashulingiz ana shunday deb aytdim. Bo'ldi. Men uchun kelib mendan rozi bo'lib so'rashingiz. Siz menga aytib tursizmi? Mana Muratjon, to'xta tur. Falan santi tosh bo'lish kerak. Ko'p deb so'yladim axir. Traktorchi odam ko'pdi, menga aytmaydi. Men mana meta yoshulim bor, shu bilan gaplash deydi, tamam. Boshqa gap so'ylamaydi traktorchi odam. Traktorchi nima mana siz ko'pdi, asfalt tushuntirasiz. Nauni asfalt uchun. Asfalt falan santi bo'lish kerak. Tosh falan ko'p bo'lish kerak. Ajratilganini qiladi degan gapni men aytdim-ku. A, shuni qiladi-ku. Siz mutaxassis bo'lsiz, men u gapni aytmayman. Traktorchiman, tamam deng. Men u odam to'g'amiz biz. Gaplashgan odam to'g'amiz. Traktorchimisiz? Javob bera olmaysiz axir. Mana uchun javob beraman. Bo'ldi, javob bera olmasangiz, bera olmaymiz, to'xtatamiz. Bo'ldi.